Uyga xotin bo'lmay hech qayerda shu yetib shu. Dadamni ham mazalari yo'q. Uyda 21 million aprizi. 350 minglab timsoh emas. Otasiga ham kerak bo'lmadi, onasiga ham kerak bo'lmadi. Qish mana shu chiqardi, bo'yni anaqa gazi bor, atirpinasi qisilib qolgan, gazga chiqib ketardi, plitalarni yoqib. Boringlarga shukur, hammanglarni shukur. Alloh taniganinglarga shukur, tanitganiga shukur, ota-onanglarni Xudoyo. Ya'ni shu kunlarga o'ynab kulib yetishlik nasib qilsin hammanglarni. Bola chaqanglarga bosh bo'ldinglar. Alloh yo'lida shunaqa ehson qilgan ekansiz, Alloh dargohida qabul qilsin. Xudoyo, Alloh rozi bo'lsin hammanglardan. Xudoyo, taninglar sog' bo'lib, umringlar uzoq bo'lsin, qizim.